Hayatım hamrah, nasıl baylasa Allah. Onam hacı kalemem, otam hacı kalemem. Boligimge sababım, mihri kullim tarafım. Farzım, karzım, şerefim. Onam hacı kalemem, otam hacı kalemem. Cennet onam foyda, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Men yoshingiz terilgan ham atay qoshingiz, o'rilmaydi kalta sochingiz, zamonaviy qizlar shunaqa. Uzun libos kiymaysiz endi, tilingizni tiymaysiz endi. Kecha qizlar boshqacha edi, zamonaviy qizlar shunaqa. Qizil yanoq, qizil labingiz, xafa qilsak sinar qalbingiz. Shu bittayu bitta aybingiz, zamonaviy qizlar shunaqa. Oyoqlarda poshnali tufli, qo'lingizda sumkacha qulfli. Axir hozir shunisi urfli, zamonaviy qizlar shunaqa. Yashay sizda zamonga qarab, yer ko'rmaysiz osmonga qarab. Keting shahar tomonga qarab, zamonaviy qizlar shunaqa. Quloqlarga naushnik taqib, ko'cha-ko'yda yurasiz qalqib. Gapirsak olasizlar chaqib, zamonaviy qizlar shunaqa. Shoshganingiz internet uymas, rok tinglaysiz o'zbekcha kuymas. Sizni hech kim bilasiz suymas, zamonaviy qizlar shunaqa. Sizga gap so'z qilmaydi ta'sir, orzuingizdagi uy qasr. Bu 21-chi asr, zamona Bu 21-chi asr. کدوم کوه و کمر نقشه تو داره یار کدوم مه جلوه روی تو داره همون ماهی که از قبل زند فر Капризулька ты моя, милая, любимая. Мой парень, ты не очень дан. Хочу, чтобы ты сам сделал. Сыкал ты сам, как здесь, так. Кулай, ты, да,